يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين. Ustoz ro'parasida o'tiribman. Bu yerda ikkita katta qorilar, jurilar. Ko'rsatuvga bordim, studiyada o'tiribmiz, 4 ta bola. Yonimda Misrlik, ko'zi ojiz bir qori inson, bu yoqda Dubaydagi shu chet ellik imomlar. Men bir oddiy Qur'onni ham unaqa zo'r, u payt ham zo'r yodlamagandim. O'sha paytda birinchi marta Mishari Alafasi bilan ko'rishaman degan narsa aniq xavfda o'tirman. Qur'on o'qishim men ikkinchi darajali bo'lib qolgan, birinchi ko'rishish vahimasida turibman. Yuzlarimizga o'qot qilgan, boshqa qilgan, tayyorlab. Endi u studiya endi Dubaydagi tutunlar chiqarib, kino oladigan darajada-da. O'qishda ishtirokchilar o'qishyapti, meni galim kelyapti. Hayajonlanib turibman-da. Abdulloh Taala deydigan kelib, galim kelib o'tirdim. Menga berilgan joy Nuh surasi 29-pora hisoblanadi. Uyda yo boshqa joyda o'qib qo'ysangiz juda bemalol o'qiysiz, hayajonsiz, zo'r o'qiyman-da. Birinchi musobaqa Mishari Alafasi bilan ustoz ro'parasida o'tiribman. Bu yerda ikkita katta qorilar, jurilar, kameralar, ikkita qismda qatnashdim. Birinchi qismda yutdik, ya'ni keyingi bosqichga o'tdik. Ikkinchi qismda katta yana hayajon tufayli, kichik xatolar, kamchiliklar tufayli to'xtatganman musobaqani. Ya'ni kuchli 15 talikka kirganmiz, alhamdulillah. Endi birinchi, ikkinchi o'rinni ola olmaganmiz. Endi birinchi o'rinni men ko'zi ojiz odam olgan, 1 yo 2 ni adashmasam, shu Misrlik juda endi ular boshqacha ustoz darajasida-da ular. Ya'ni muhimi juda katta maktab bo'lgan. Shayx bilan o'sha yerda ko'rishib, birinchi marta arab tilida gaplashib, shayxga maktub yozib kelganman men aka bu yerda. Shayxga mana shundoq maktub yozib, yoshlikdan bo'lgan muhabbatimni, munosabatimni bildirib, ularga bo'lgan ixlosimizni bildirib yozganman. Fleshkaga videolarni yozib, bitta qilib shayxga berganman. Olib cho'ntaklariga solib ketganlar. Xursand bo'lganlar. O'sha yerda o'qigan kamchiliklarimizni to'g'rilab ketganlar. Abdulloh, o'qishingiz mashalloh yaxshi. Faqat pastroq tonda, oktavada o'qiysiz deb to'g'rilab ketgan. Birinchi o'sha yerda jonli hayotda ustozlik qilgan. Keyin Dubayda ishlash bo'lgan rejamizni o'zgartirganmiz. Alloh taolo yana shu ilm tomonga borib qo'ygan. Yana Misrga borib, ustimizda ishlab, o'z yurtimizga qaytganmiz. وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها. Yomon ko'rib ayblashyaptimi? Xotirjam bo'ling. Alloh aytganki, inna shaniyaka huval abtar. Albatta seni yomon ko'rib ayblashining o'zini orqasi kesik. لنا عونا إلهي يا إله العالمين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Biz ham Koreyadamiz, lekin bizga nomahram bo'lgan yigit bilan bir uyda yashashni norma deb hisoblab, qilgan faxsh ishlarimizni ijtimoiy tarmoqlarda maqtamaymiz, chunki biz bunday tarbiya olmaganmiz. Biz ham Koreyadamiz, lekin koreyslar biror teshikka hijob mumkin emas desa, orqangizdan urasiz bo'ladi, muhimi halol ishlab pul topyapsiz-ku deb nomahram erkaklarga avratini ko'rsatishga majburlamaymiz. Chunki biz bunday tarbiya olmaganmiz. Aytgancha musulmon bo'lmasa-da, koreys erkaklar ham nomahram hisoblanadi. Biz
ham Koreyadamiz, lekin kechasi klub yurib, ichib, nima qilsa qilib, kunduzda uydagilarga "Men musofirchilikda qiynalib pul topyapman" deb sakramaymiz, chunki biz bunday tarbiya olmaganmiz. To'g'ri, biz ham Koreyadamiz, lekin Koreyaga kelgan qizlarni "Seni ta'minlab turadiganing bo'lmasa yashalmaysan" deb o'zimizni qaddagi bir yo'q yigitlarning o'rtoqlariga to'g'rilab, ularni qilgan faxsh ishlarini boshqalar oldida muhokama qilmaymiz, chunki biz bunday tarbiya olmaganmiz. Biz ham Koreyadamiz, lekin million o'zbek bilan gaplashib, kontraktlar to'latib, ta'minlattirib, yetmaganiga xiyonat qilib, baribir koreyslar yaxshi-da, ularga erga tegish kerak, o'zbeklarda iflos yo'q demaymiz, chunki biz bunday tarbiya olmaganmiz. Bu bilan men o'zimni oppoq yoki kimgadir yaxshi ko'rsatmoqchi emasman. Afsuski atrofimizda shunday tuban insonlar borki, balki bu videodan keyin juda ham ko'pchilik menga negativ yozar. Lekin men bu video bilan eslatmoqchi bo'lgan narsam, o'tkinchi dunyo uchun oxiratimizni kuydirmaylik, vaqtida tavba qilib Allohdan panoh so'raylik. Salomat bo'ling. Fa inna ma'al usri yusra. Albatta har bir mashaqqat bilan birga yengillik bordir. Allohimdan so'radim, yolvorib so'radim. Ey Allohim, Robbim, meni ishlarimni o'zing yurg'izgin. Qazga kirib ketyapman, bu yoqqa chidolmayman deb Xudodan intizor bo'lib so'radim. O'shanda o'zimdan o'zim turib, o'zimni shu hayotim, borimni video qilib qo'yardim. Haqiqatan ham shu kvartira, haqiqatan ham shu mashina arenda oyiga $1,500 topishib beradi. Ertalab tursam mo'jiza-da. Allohimning mo'jizasi. Obunachilar to'lib yotibdi. Ishxonamga kelsam, ishxonada odam to'lib yotibdi. Men shunaqa xursand bo'ldim. Nimaiki niyat qilsanglar, shu ichinglardan niyat qilsanglar hammasi amalga oshar ekan. Men endi nima demoqchiman? Negativlarga umuman ahamiyat bermayman. Shu meni obunachilarim ichida onalarimiz, otalarimiz bor. Sizlardan iltimos qilib so'rayman, duo qilishinglarni. Xudo xolisa sizlarning hammangizga eshigim ochiq bo'ladi. Pulni yaxshi ko'radigan inson emasman. Oldinlari men o'rtada turib, juda katta pulni yo'qotganman. O'zim даже ushamasdan shu pullarni. Uy-joy ketgan, uysiz qolganman. Shuning uchun men pulni unaqa yaxshi ko'rmayman. Misol uchun ko'pchilik gapiryapti, ertaga puli ko'payib ketsa kibrlanadi. Menda unaqa narsa yo'q. Meni ishim mana somsa shashlik bo'ladi. Go'shtli 12,000, tovuq 8,000, kartoshka 6,000, shashliklarimiz vibrlar ko'p, qiyma baliq tovuq deganlar 8,000 so'm. Kimki meni podдержка qilib yonimda tursa, Xudo xolasa nima bo'lishidan qat'iy nazar, men ham yonida turaman.